PewDiePie. Assalomu alaykum barcha barchaga. Bugungi yangi o'yinim yoqishgan sizlar. Bugun sizlar bilan birga PewDiePie'ning PewDiePie to the simulator o'yinini birga o'ynaymiz va shu qatorda PewDiePie haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lamiz. Ketdik. PewDiePie. PewDiePie haqiqiy ismi Felix Jalberg. Tug'ilgan yili 24-oktyabr 1989-yil. Yoshi 29 yoshda. Tug'ilgan davlati Shvetsiyaning Gothenburg shahrida tug'ilgan ekan. Bo'yi 180 cm. Video blogger va PewDiePie'ning bu yoshligi. Hozirda PewDiePie 95 millionga yaqin obunachisi bor va 100 million obunachi bo'lgandan so'ng mana shu sovrinni qo'lga kiritadi va PewDiePie'ga obuna bo'lishni unutmang. PewDiePie 2015-yilda PewDiePie bu kitob sani sevadi nomli kitobi nashr etilgan ekan. Kitobning ichida blogerning qo'llab-quvvatlovchi tavsiyalar berilgan. Va aytib o'tganimdek, PewDiePie'ning bo'yi 180 cm, 75 kilo ekan. Endi sizlar bilan birga PewDiePie to the simulator degan o'yinini birga o'ynaymiz. O'zim ham birinchi o'ynashim. Albatta, boshida hozir kirib o'rganib, ozgina o'ynab chiqdim. Lekin hech qanaqa o'yinni ma'nosi, ya'ni nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, hech qanaqa narsasiga tushunganim yo'q. Hozir sizlar bilan yana bir marta kirib, shu o'yinni o'ynab ko'ramiz. Mana bu yerda ko'rib turganingizda, hozir men turk tilini tanladim, lekin boshqa tillar ham mavjud ekan. Ingliz tili, fransuz tili, xitoy, kares, portugaliya tili, ispaniya tili, o'sha rossiya tili va boshqa juda ham ko'p tillar bor. Lekin afsuski, bu o'yinlarning qatorida o'zbek tili yo'q. Har doim men o'yinga kirganimda birinchi bo'lib o'zbek tiliga qarayman. Lekin o'zbek tili chiqmaydi. Mana hozir men ozgina o'ynab chiqdim bu o'yinni. Mana ko'rib turganingizda o'sha youtuberlarning xonasi. Bu o'yinda PewDiePie'ning o'sha mashhur qo'shiqlari mavjud ekan. Bilsanglar, eng mashhur bo'lgan qo'shiqlar. Agar eshitganda bo'lsa, eshitganda bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bu o'yinni og'zini ochib qo'yamiz. Va mana endi o'yinga keladigan bo'lsak, bu youtuberning xonasi. Bu youtuberning xonasini to'ldirishimiz kerak. Va bu yerda o'sha mashhur youtuberlarning kanali bor. PewDiePie T-Series
va o'sha boshqa juda ham ko'p. Mana ko'rib turganingizdek, hozirda PewDiePie ning 95 milliondan oshiq obunachisi bor. Juda ham azgina qoldi. 100 million obunachisi bo'lgandan keyin albatta yanada va mana ko'rib turganingizdek, PewDiePie ning 95 milliondan oshiq obunachisi bor. Juda ham azgina qoldi. 100 million obunachi bo'lishga albatta o'z hissangizni qo'shinglar va PewDiePie kanaliga obuna bo'linglar. Lekin bu o'yinga hech qanaqa tomondan tushunganim yo'q. Mana bu yerda do'stingizni topishingiz mumkin ekan. Mana hozir men Evrax ismli do'stimizni topdim. Va uning hozir xonasini ko'ramiz. Va uning xonasi. Va u hozir 12-bosqichda ekan. Mana ko'rib turganingizdek, YouTuber xonasi. O'sha softbox va kompyuter. Mana ko'rib turganingizdek. Va orqadagi plakatlar. Juda ham ajoyib yaratgan ekan. Va kamera. O, dinozavr. Ko'rib turganingizda aslida mana shunday qilib yaratishimiz kerak. Lekin bu o'yinga men hech tushunmadim, umuman tushunmadim. Va qanaqa o'ynashi, qanaqa qo'yishi bilmayman. Va mana o'sha bizga o'xshab kamtir tegidan chiqmaydigan YouTuber. Ko'rganingizda va uning onasi va bizning xonamiz. Bizanki hali qurilmagan, endi boshlangan. Niki qanaqa quramiz, hech bilmayman. Mana shulardan iborat. Hozir yana boshqa qo'shiqlarni eshitib chiqsak, sizlarga yoqdi, balki yoqmadi, lekin shu maslahat beraman. Albatta, PewDiePie'ning kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Kelinglar, 100 million obunachi bo'lishga yordam beraylik. Ko'rishguncha sog' va salomat.